Barchangizga assalomu alaykum. Sanjar TV'nin qadrli obunachilari, bu galgi video roligimiz Spark avtomashinasi bo'ladi do'stlar. Spark plus minus tomonlari va unga tuning qilsa bo'ladimi, tuning qilishga arziydigan mashinami, chiroyli holatga olib kelsa bo'ladimi, arzigan summa ajratilsa arziydigan mashina bo'ladimi? Bu galgi video roligimiz shu haqda do'stlar, legendar Spark'imizni bugun obzorini sizlar bilan birgalikda ko'ramiz do'stlar. Hurmatli dostlar, ushbu Spark'imiz 2020 yılda ishlab chiqarilgan. Ko'pchilik Buxoroda ko'rgan bo'lish kerak. Tunu bilan aylanib yurib, ukamiz yo'llarda yuriydi ko'proq. Xullas, bu galgi videoroligimizda mana shu Spark'i plus minus tomonlari va narxiga arziydimi, yo'qmi va tuning qilingan mashina so'rashdi obunachilarimiz. Ozmos tuning qilingan mashinamizni, Spark'imizni sizlar bilan birgalikda ko'ramiz do'stlar, qani qanaqa arziydigan mashinamiz, zo'rmi? Topshirsa vaqti qachon keladi salonga topshirgandan so'ng? I uni motori qanaqa? Bugun sizlar bilan birgalikda bilib olamiz. Bilmaganlarimizni kommentariyada shu stringlar o'zi yozib qoldirishadi do'stlar. Tak, bo'lmasam 2020 yılda ishlab chiqarilgan Spark'imiz video davomida Spark'imizni razgon qilib aydab ko'ramiz. Qani yurish jihati. Ushbu Spark avtomobili avtomat korobka. Aydab ko'ramiz endi oxirroqda, lekin hozir esa polni obzorlarini, salonlari va tashqi kuzovi, eshiklar ochilib yopilishi, itagdali narsalarni sizlar bilan birgalikda ko'rib chiqamiz do'stlar. Videomizga like bosib, kanalimizga obuna bo'lishni yodingizdan ko'tarmaysizlar. Obязательно ijodimiz albatta qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman do'stlar. Ko'rib turganlaringizdek, sekinroq yopishga harakat qilamiz. Mashinamiz shunga bo'lmagan, shunga bo'lgandan keyin juda ham zo'r bo'ladi. Men birinchi marta Spark'ga orqasiga o'tirmoqchi bo'lganimda qidirganman, topolmaganman. Tak, mana orqasini ochilib yopilishi ko'rishlaringiz mumkin va orqasidagi spoiler. Spoiler deb ataymizmi? Hozir mashinani orqa qismidagi faras o'zgartirilgan, boshqacha qilingan, tuning qilingandan keyingi holatini ko'rishlaringiz mumkin va bolalari 17 mi bu? Bolalari 17 qilingan do'stlar, sakatiska bilan birgalikda. O'zini radnoy bolalari juda ham hamma o'zi jem radnoy bolalari yaxshi emas. Bilamizki, bizani anchagina qiynab qo'yadigan va almashtirishimizga ortiqcha rasxot qilishimizga to'g'ri keladigan bir minus tomoni do'stlar. Ko'rishimiz mumkin, saka diskasini juda ham zo'r tanlabdilar Spark'ga to'g'ri keluvchi. Va lekin minus tomoni bor buni ham. Sababi podushkalar qo'yish kerak bunaqangi 17 diskalarni qo'ygandan so'ng. Sababi kuzovga tegib yoqimsiz bir ovoz chiqaradi. Degan ovoz chiqaradi. O'sha uchun do'stlar, kuzovga tegib, kuzovni pachoq qilib qo'yishi va unga zarar yetkazib qo'yish ehtimoli bo'ladi do'stlar. Bo'lmasam
Moshinamizni kapotini shundoq ochganimizda bizani gaz baloni kutib oladi. Sal menimcha zapravkalar kamaygan bo'lsa kerak. Jingirlagan ovoz chiqyapti. Portlab ketmasin, sekingina yopamiz do'stlar. Hurmatli obunachilarimiz va salon qismiga yuzlanamiz. Moshinamiz avtomat korobka. Avtomat korobka. Salonni ko'radigan bo'lsak do'stlar, o'zini magnitofoni va keng tarpedasi bizani kutib oladi. Mashinaga o'tirganimizda yo'q. Va mana bunaqangi ovoz zo'r ekan. Narsalari ham bor do'stlar, lekin bu uje Yevropa standartidan uje orqada qolgan narsa. Undan da zamonaviylashib ketgan narsa. Nu mayli bizda zamonaviylashish sal qiyinroq O'zbekistonda bilamizki. Mashinani zavod bo'lishini eshitinglar. Gentrada yo'q xususiyat, birinchi marta ko'rishim bunda bor ekan do'stlar. Shundoq tavlaganda uje orqaga tavlaganingizdan so'ng stator o'zi mashina yongandan so'ng to'xtar ekan, mashina yongandan so'ng. Gentrada bunaqa xususiyati yo'q, Cobalt va Sparklarda bor do'stlar. Juda ham bir yaxshi udobstvo, plus tomonlardan bittasi. Lekin mashinamiz shunga ovoz jihatdan juda ham balaroq. Masalan, qishloq yo'llarida yoki o'ng'ir-cho'ng'ir yo'llarda salonga ovozi juda ham ko'p kirib qolish ehtimoli bor do'stlar. Yana bir plus tomondan bittasi, buni metali sinxrom atsixroni ekan, zanglash sal kechroq zanglar ekan do'stlar. Zanglamasa ham bizda adin zanglaydi bu qorada. Shur bizda shur. Hurmatli obunachilar va mashinamizni sekin zavod qilib bo'lmasam haydab ko'ramiz. Tuning qilingandan so'ng mashinani salonida boshqacha ovozda keladi, sababi tuning ba'zi bir davlat standartidan chiqazib qo'yadigan joylari ham bor, bilamiz. Shuning uchun mashinani haydab ko'ramiz hozir sizlar bilan birgalikda. O'tiring. Bismillah. Mashinamizni egalari sal yoyilibroq o'tirgan ekanlar. Bismillah bo'lmasa do'stlar, sekin haydab ko'ramiz yo'llarda. Bir kattaroq trassaga chiqib bosib ham ko'ramiz. Hozir bu joyda Vajdina ketib turgan ekan. Ularga xalaqit qilib qilmagan holatda sal chetroqdan o'tib ketamiz. Rastiyana saqlab, sababi yangi o'rganayotganlarga ishonch yo'q. Hech kimga noqulaylik turg'izmasligimiz kerak, sababi mashina o'zimizniki emas. Tak. O'tib ketdi. Tablosini ham aytib ketding. Tabloni ko'ringlar do'stlar, tablosi o'zgartirish kiritilmagan ham unga. O'zining tablosi, rodnoy tablosi shunaqa ekan. Endi sekingina bosib ko'ramiz do'stlar. Tak, hurmatli obunachilar. Ko'rib turgan bo'lsangizlar, mashina juda ham baloni o'zgargandan so'ng вообще boshqacha bo'lgan ekan, sababi balon ko'rdingizlar, juda ham 17 balon saka diskasi keng va salonga uncha
ortiqcha ovozlarni bartaraf qilishga yengilroq ekan do'stlar, ko'rib turgan bo'lsangizlar. Yana bir bor bosib ko'ramiz. Tak, uje bo'ldi mana. Boyagi joyimizga qaytib, videomizni davom etkizamiz do'stlar va motor qismlari. I mana bu mashinani ham videorolik qilganmiz. Silka qoldiramiz, opisaniyada o'tib tomosha qilishlaringiz mumkin. Damas avtomashinamizni obzorini qilganmiz do'stlar. Tak, olmasam mashinani joyiga qo'yib motorga yuzlanamiz, hurmatli obunachilar. Ketdik. Tak, hurmatli obunachilarimiz, motor qismi ko'rib turgan bo'lsangizlar, mashinaga gaz balon o'rnatilgan, ko'rgan bo'lsangizlar, mashina gazda yuriydi. Motori qitti, toza emas, bunga e'tibor bermaysizlar. Hurmatli obunachilar, ushbu avtomashinamiz avtomat korobkaligini ko'pchilik ko'rdi. Avtomat korobka salonda hozir 94 million so'm, 4-chi pozitsiya, konditsioneri bor. Qo'shimcha jihozlari ham hozirgi kunda 22-chi avlodda qo'shimcha narsalar borligini GM avtosaloni va'da qilgan. Endi ko'ramiz bu yog'ini. 2022 yilgi kuzov avtomashinasini ham bir kuzatamiz, videoroliklarda chiqazamiz do'stlar. Mana ko'rdik Spark mashinamizni, sostenasi juda ham yaxshi, 20-chi yildagi tuning qilsa bo'ladi, chiroyli ko'rinishda yursa bo'ladi albatta. Videomizga like bosish, kanalimizga obuna bo'lishni yodingizdan ko'tarmaysizlar. Bugungi videoroligimiz mana shulardan iborat edi. Sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Sizlar bilan Sanjar TV kanali bo'ldi do'stlar. Xato va kamchiliklarimizni albatta kommentariyada yozib qoldirasizlar do'stlar va bundan keyingi chiqishlarimizda bu kamchiliklarni takrorlamaslikka va'da beramiz do'stlar. Bo'lmasam sizlar bilan xayrlashib qolamiz aziz do'stlar. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.